Assalomu alaykum barchaga. Ismim Muhammad Ali Shamsuddinov. 1.5 yildan beri grafik dizayn bilan shug'ullanaman va grafik dizayn bo'yicha dars beraman. Bugundan boshlab sizlarga grafik dizaynni asosiy ish qurollaridan biri bo'lmoq Photoshop dasturi bo'yicha dars berishni boshlayman. Ya'ni onlayn Photoshop darsi. Bu darslikda biz sizlarga o'rgatadigan narsalarimiz asosan faqat grafik dizayn uchun ishlaydigan bo'limlarni o'rganishga harakat qilamiz. Agar biz Photoshop dasturini to'liq o'rgatsak, bunda bizga vaqtimiz yetmay qoladi va o'rganadigan narsa juda ko'p bo'ladi. Shuning uchun kimda-kim grafik dizaynga qiziqsa va o'zini grafik dizayner bo'lishni istasa, ushbu darslikni ko'rishi mumkin. Bu darslikda biz sizlarga birinchi bo'lib Photoshop dasturi va Illustrator dasturlarini o'rgatamiz. Demak, birinchi darsimiz Photoshop dasturiga kirish hamda yangi oyna ochish bo'ladi. Bizni kuzatib boring. Podpiska bosib qo'yishni unutmang, sababi yangi videolarimiz har 2 kunda chiqishi mumkin. Har holda yangilikdan qo'rqmasligingiz uchun. Xo'p, demak, biz ish oynasini ochishni boshlaymiz. Xo'p. Biz Photoshop dasturiga kirganimizda, Photoshop dasturida mana shunday holat bo'ladi. Birinchi ish oynasi yangi Photoshopga kirganimizda shunday holatda ochiladi. Bu yerda biz qilgan oldingi ishlar, ishlagan rasmlarimiz, qanday proyektlarimiz saqlangan bo'ladi mana shu holatda. Endi biz yangi oyna ochishdan avval biz Photoshop dasturini o'zimizga moslab sozlab olishimiz kerak. Ya'ni kimdir ingliz tilini yaxshi biladi, kimdir rus tilini biladi. Agar siz rus tilini yaxshi bilsangiz, agar rus tilini yaxshi bilsalaring, rus tilidagi Photoshop ishlatishni maslahat beraman. Sababi ishlashingiz oson bo'ladi, o'rganishingiz tez bo'ladi. Yoki bo'lmasa siz umuman rus tilini ham, ingliz tilini ham bilmasangiz, unda ingliz tilidagi dasturni foydalanishingizni tavsiya qilaman. Sababi ingliz tilida ma'lumotlar juda ko'p. YouTube'ga kirsangiz ham ingliz tilida juda ko'p ma'lumotlar topsangiz bo'ladi. Keyingi narsa, agar siz ingliz tilini biladigan bo'lsangiz, ingliz tilida ishlatish yana ham qulay bo'ladi, oson bo'ladi va o'rganishingiz ancha tez bo'ladi. Demak, biz birinchi bo'lib Photoshopni sozlamaga kirib, qanday qilib o'zimizga oynani to'g'rilab, barcha qulayliklarga mos qilib olamiz. Qulay, o'zimizga ishlashga qulay qilib olamiz Photoshop qisqaroq qilib aytganda. Xo'p, ketdik. Xo'p, edit bo'limiga bosamiz. Xo'p, edit bo'limiga bosganimizdan keyin bu yerda preference degan bo'limga kirib, bitta bosadigan bo'lsak, general sozlamalar, ya'ni asosiy sozlamalarga kiramiz. Sozlamasiga kirganimizdan keyin, birinchi oynada biz qiladigan hech qanday o'zgartiradigan joyimiz yo'q. Shunday interfeys bo'limiga o'tamizda, interfeys bo'limida biz o'zimizga interfeysni moslab olamiz. Birinchi bo'lib rangni tanlashimiz mumkin. Agar siz to'g'ri oynada ishlashga o'rgangan bo'lsangiz, oynasini to'g'riroq qilib olishingiz mumkin, ochroq yoki bo'lmasam yorug' oynada qilib olishingiz ham mumkin bo'ladi. Bu har kim o'zi xohishiga qarab, lekin men tavsiya qiladigan rangim bu mana shu ochroq qora, ya'ni seriya rang ishlatishlarini tavsiya qilaman. Sababi bu yerda ko'zni charchatmaydi va darsliklarning juda ko'p ham xuddi shu rangda o'tilgan, shuning uchun mana shu oynada qolishni tavsiya qilaman. Xo'p, undan keyingi, xo'p, bu sozlamalarga ham tegmaymiz. O'zi sozlamalar yaxshi turadi, holatlari o'zi to'g'ri turadi. Bu sozlamalarni tegishimiz umuman kerak yo'q. Endi bizga asosiy sozlamalardan biri bu yerda ingliz tilidami yoki rus tilida qaysi bir tilni tanlaymiz. Shundan keyin ishimizni davom ettiramiz. Misol uchun men ingliz tilida turibdi hozirmanda. Rus tiliga o'tkazmoqchi bo'lsam, bu yerdan ruski yozuvni topamanda, rus tiliga o'tkazdim, OK'ni bosdim va Photoshop dasturidan bir marta chiqib kirishimiz kerak bo'ladi ushbu sozlama kuchga kirishi uchun. Hozir chiqib kiramiz. Xo'p, shu holatlarni men o'tkazib yuborishim mumkin. Chiqib ketgan joylarim sababi vaqt ketadi. Bu ham sizlarga iloj boricha qisqa-qisqa darslar berishga harakat qilamiz. Sababi siz vaqtingizni olish niyatimiz ham yo'q va zerikib qolmasligingiz uchun albatta. Mana oynamiz ochildi, Photoshop oynamiz. Endi bu yerda ko'rishingiz mumkin, bizni barcha menyuimizdagi so'zlar rus tiliga o'tib qolgan va bu yerda biz yana redaktirovaniye ekranimizda настройкиga yozib, asnaviy настройкиga o'tamiz. Mana shu holatda ochildi. Endi siz agar yangi boshlagan bo'lsangiz, hozirdanoq
qaynoq tugmalarni, ya'ni garaj klavish deydi, shu tugmalarni yodlab olsangiz, sizga anchagina oson bo'ladi. Agar siz nastroykaga sozlamaga kirmoqchi bo'lsangiz, kontrol tugmasi va K tugmasini bossangiz, bu yerda avtomatik o'sha sozlamalarga o'tadi. Bu tugmalarni men ekranda mashitlarda chiqishi mumkin, shularni ko'rsatib qo'yaman. Endi rabochiy sferadagi o'tamizda, bu yerda sozlamalar ham yaxshi turibdi. Xuddi mana ekranda qanday turgan bu sozlama xuddi shu holatga keltirib olsangiz, maqsadga muvofiq bo'ladi, ya'ni ishlashingiz oson bo'ladi. Hop, instrumentlarga o'tamizda, bu yerni ham xuddi shunday pokazat podskazki, xuddi mana shu yongan tugmachalarni yoqib olasiz. Xuddi shunday sozlab olsangiz, sizga ishlashingiz uchun ancha oson bo'ladi. Keyingisi istoriya izmeneniya, bu yerda ham kerak emas, bu yerga temay qo'yaveramiz. Obrabotka fayl. Xo'p, bu yerda saqlash bo'limiga oid sozlama, bu bo'limni ham mana shu holatda qoldirishimiz kerak bo'ladi. Bu yerni ham o'zgartirmaymiz. Xuddi mana sozlamani qanday turganimsa, xuddi shu tugmalarni bosishingiz mumkin. Keyingi narsa, asosiy narsalardan bittasi, agar sizda svet ko'p o'chadigan bo'lsa, avtomatik saqlanadi, ya'ni o'zi avtomatik saqlab qo'yadi. Avto saqlab qo'yadi. Shuni narsani men 10 minutga qo'yib olganman. Buni siz 5 minutga qo'yib olishingiz mumkin. Har 5 daqiqada ishingizni qilgan ishingizni saqlab qo'yadi. Bu ancha ishingizni tejaydimi yoki qandaydir foydasi bo'ladi siz uchun. Bizda svet yaxshiligi uchun biz 10 minutga qo'yib qo'yaramiz. Shunday qilib, keyingi, xo'p, eksport bo'limida ham xuddi bu sozlamalarga tegmaymiz, chunki bularni o'zimiz eksport qilayotgan joyimizda sozlashimiz mumkin bo'ladi. Prizvoditelimiz asosiy joyidan biri, bu kompyuterning xarakteristikasi, Photoshop dasturida qancha tez ishlashingiz xuddi shu joyga bog'liq bo'ladi. Xo'p, bu yerda biz sozlamalarni ko'ryapmiz. Xo'p, bizda operativka pamitni ko'rsatyapti, boshqa sozlamalarni ko'rsatyapti. Hozir menda xotiram yaxshiligi uchun 10400 ga qo'yib olganman. Agar sizda xotiringiz unchalik katta bo'lmasa, kompyuteringizning xarakteristikasi unchalik yuqori bo'lmasa, bu narsani maksimumga olib kelib qo'yishingizni tavsiya beraman. Sababi ba'zi bir ishlarda agar xotiringiz yetmay qolsa, ish yarimda to'xtab, chala qolib ketishi mumkin bo'ladi. Shuning uchun xotirani maksimumga qo'yib qo'yamiz. Istoriya DSV bu joyda men 50 ta qo'yganman. Siz xohlagancha qo'yishingiz mumkin. Bu nima qiladi? Bu ishlagan ishlaringizni, misol uchun bo'yadingiz yoki bo'lmasa figura yasadingiz, tekst yozdingiz, xuddi shu narsalarni saqlab qoladi. Siz u holatga qaytishingiz uchun. Bu narsani qancha ko'p qo'ysangiz, shuncha o'zingizga yaxshi bo'ladi. Boshlanishiga sababi siz qancha ko'p xato qilganingiz, shulardan qaytishingiz mumkin bo'ladi. 200 ta qo'yishingiz mumkin yoki bo'lmasa 50 ta o'zi standart holati. Qolgan joylarga tegmaymiz. Bu yerda agar sizda video kartasi bo'ladigan bo'lsa, kompyuteringizni mana shu tugmachaga ham bosib qo'yasiz, ya'ni kompyuter ishlayotganda video kartani ham ishlatadi. Juda ko'p holatlarda bu kompyuter tezlashishiga yordam beradi. Qolgan mana bu yerda rabochiy diskka o'tamiz. Bu yer ham asosiy joylardan, asosiy sozlamalardan bittasi, sababi bu ham kompyuterni qanchalik tez ishlashiga katta ahamiyati bor. Ya'ni agar siz kompyuteringiz Photoshop dasturi C diskka o'rnatilgan bo'lsa, siz rabochiy diskni C diskka olib qo'yishingiz kerak. Yoki bo'lmasa D diskni ham yoqib qo'ysangiz bo'laveradi. Bu saqlayotgan ma'lumotlar to'g'ridan-to'g'ri o'sha diskka boylanadi va ma'lumot aylanishi tezlashadi. Qandaydir xato qilgan bo'lishi mumkin, lekin mash holatda qoldirsangiz bo'laveradi. Qolgan sozlamalarga tegmaymiz. Xuddi menda qanday bo'lsa, xuddi shu holatda qoldirishingiz mumkin. Bo'lmasam, ba'zi bir joylarda men ko'rsatayotgan amallarni qaytara olmasligingiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun standart va normalni kontekst shu holatda qoladi. Qolgan sozlamalarda ham shu holatlarga to'g'rilab olsangiz yaxshi bo'ladi. Bu sozlamalarni to'g'risini aytsam, ish davomida ham to'g'rilab olsak bo'ladi. Shuning uchun unchalik ahamiyat bermaymiz. Sababi bu holatdagi narsalarni ish davomida ham to'g'rilab olsak bo'ladi. Napravlyashiy setka fragmenti bu joydagi narsalarga o'zi berilgan sozlamalar juda yaxshi. Har tomonlama hisobga olib ranglar berilgan, ya'ni gedanist odamlar bo'ladigan gedanistmish. Daltonik odamlar bo'ladigan bo'lsa, ular ko'k rangdan boshqa rangni ko'rmaydi deb eshitganman. Shuning uchunmi bilmayman, juda ko'p sozlamalarda bu yerda ko'k rang ishlatilgan. Ya'ni bu liniyalar sizga qo'shimcha yordam beradigan liniyalar qo'shimchalari. Bistri napravlyashiy bu
siz biron bir narsani dildirganingizda u uzun joyga to'g'ri olib kelib berishga yordam beradi. Bu sozlamalarga ham tegmaslik maslahat beraman. Qolgan barcha yerdagi sozlamalarda xuddi shu man kompyuterni qanday bo'lsa xuddi shu holatda to'g'rilab olasizlar. 3D bo'limiga o'tmaymiz, sababi biz 3D ni o'rgatmaymiz. Sabab 3D ishlash uchun alohida programmalar chiqqan, juda ko'p dasturlar chiqqan, yengil va Photoshopda 3D ishlamoqchi bo'lsa sizga juda kuchli kompyuter kerak bo'ladi. Hattoki meni kompyuterimni ham 3D ishlasam juda ham qiynaladi. Shuning uchun 3D ni ko'rsata olmaymiz. Xo'p, bo'ldi, qolgan narsalar shu holatda qoladi. OK tugmasini bosamiz va Photoshopdan bir marta chiqib kirib boramiz. Endi men ingliz tiliga o'tkazib olishim kerak. Sababi men asosan darsni men ingliz tilida o'taman. Mana shu joylarga o'tkazib olishim mumkin. Agar siz kompyuterni sozlab olgan bo'lsangiz, shu bilan birinchi darsimiz tugatilgan bo'ladi. Sababi darsimiz vaqt uzayib ketgan sari odamlar zerikib qolishi mumkin. O'ylamanki sizga foydali bo'ldi. Keyingi darslarimizni kutib qoling. Like va podpiska tugmasini bosib qo'ysangiz xursand bo'lamiz. Sizga bu poddeshka bo'ladi va motivatsiya bo'ladi yangi-yangi videolar olishga. Sog' bo'linglar.